Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sahabe öptüler. Uylangan erkekler, uylanmagan yigitler oldu da, ir-xotin münasebetlerini, bir gapirishligi, şu yaxşı mı? Bazıları aytayaptiken ki, bunda bu uylanmagan yigitlerge şunu bir talim berilyapti. Şunun için bu yaxşı deyaptikenler. Bazıları aytayaptiken ki, bu narsada uylanmagan yigitlerde fikir buzulyapti. Bu narsa yaxshi emas degandek bir tortishuv bo'ptikan. Bunda haqiqatda ikki tomonda ham gapida bir nobatga olish kerak, haqiqat bor. Chunki Alloh subhanahu va taolo mana Robbul alamin payg'ambarlar jo'natgan kitoblar tushirgan, bizni yaratgan zot Hayy o'zining hayolik degan ism sifatiga binoan Qur'onda ko'p o'rinlarda er-xotin munosabatlarini ochiq aytmagan. Er-xotin bir-biriga masalan aloqa qilishligini teginsa deb ishlatgan. Av lamas tumun nisa deydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytganlaridek, Alloh hayoli zot xotinlaring bilan qo'shilsanglar demasdan xotinlaringa teginsanglar deb gapirgan. Endi Alloh subhanahu taolo mana hayo qilib mana shu narsani bir kinoya deyiladi, ya'ni kinoya uslubida gapirgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ham xuddi shunday mana hayolik zot edilar. Shu narsalarda kinoya uslubi bilan gapirardilar. Va xususan er bilan xotin o'zini o'rtasida bo'ladigan munosabatni ko'chaga tarqatishlikda eng yomon gunohlardan deganlar. Inna min a'zamil amanati 'indalloh ar-rajul yufzi ila imratihi wal mar'a tufzi ila zawjiha thumma yanshuru as-sirr allazi baynahuma. Alloh huzuridagi eng katta omonatga xiyonat shuki deganlar. Bir erkak xotiniga teginadida, ana teginadi deb gapirganlar. Va xotin eriga teginadida, keyin ikkalasi yoki biri shu ko'chaga chiqib o'rtalaridagi sirni gapirib yuradi deganlar. Boshqa bir hadisda esa latan'atul mar'atul mar'ata li zawjiha ka'annahu yushahiduha. Bir ayol bir ayolni erigami boshqa bir begona erkakiga borib uni tomosha qilgandek qilib sifatlab bermasin deganlar. Ya'ni ularga bir sifatlab berib, mana bu yoki savolda aytilayotgandek o'rtadagi aloqani shu darajada sifatlab berib, xuddiki shunikini bir aloqasini ko'rib turgandek qilib bermasin deganlar. Bu nima uchun masalan nomahramga qarash harom qilingan? Ana shu ma'no uchun unga nisbatan shu xayoliga shu kirib qoladi. Uni keyin shu shahvatni qondirmasdan turib ketkizib bo'lmaydi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar, agar birlaring bir ayolga ko'zi tushib qolsa, borib ahliga yaqinlik qilsin deganlar. Chunki o'sha nafsiga kirib qolgan narsani bu ketkizadi deganlar. Endi bu shunaqangi gaplar, bir shahvoniy gaplar, er-xotin munosabatlari bir yigitlar oldida gapirilsa, ular kimga borib shahvatini qondiradi? Qayerdan ketadi uni nafsidagi bu narsa keyin? Shuning uchun haqiqatda inobatga olinishi kerak bu narsani. Ya'ni kimga borib qanday qilib bu nafsini qondiradi? Uylanmagan yigit bo'lsa. Yoki shu ayol xayolida keyin uni o'rmalab, uni xayolini fikrini buzib yuraveradi bu. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo Ummatul mu'minin, ya'ni pokiza, tohira al-mutahhara pokiza ayollar ana shu onalarimizga ham hattoki aytganki, fala taqdo'na bil qawli fayatma allazi fi qalbihi marad. Gapirganda ovozni yumshatmanglar, qalbida marazi borlar tamaq qilib qoladi degan. Ya'ni insonning qalbiga tushadi shu narsa, keyin tamaq qilib qoladi unga. Keyin buni iloji yo'q, bu tamaqni ketkizib bo'lmaydi. Odamning xayolida o'rmalab yuraveradi bu tamaq. Shu narsalarni nobatga olish kerak haqiqatan ham. Bu narsalarni ta'limi hayot buni o'zi ta'limini beraveradi. Fitrat buni o'zi ta'limini beradi. Bu narsalar masalan er-xotiniga qanday teginadi, xotin eriga nima qiladi degan narsani to'ydan oldin ta'limini beriladi. Erkakka erkaklar, ayolga ayollar. Uni ha deb uni ko'tarib mavzu qilib yuriladigan narsa emas bu yana. Bunga fitrat ta'lim beradi o'zi deganligimiz. Inson masalan onasidan tug'ilganda hech kim unga onasini emishni o'rgatmaydi. O'zi shu tug'iladi, shu ko'kragini tovolib o'zi emib ketadi mana.
akramakumulloh, bu ham er-xotin munosabati ham xuddi shunday. Shuning uchun mana hayvonlarga ham hech kim uni ta'lim bermagan mana. U o'zlari shu fitrati bilan shunga yo'l topib ketadi. To'g'ri, endi biz insonmiz, hayvondan farqimiz bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqatda bu er-xotinlik munosabatidagi masalan odoblar, ahkomlar o'rgatganlar. Agar shuning uchun bu mavzularni ochishdan maqsad shu bo'lsa, ana u alarosi va ayn bosh ustiga uni qabul qilamiz, uni qilishlik ham kerak. Ya'ni bunda maqsad ahkomlarni o'rgatish bo'lsa, shunchaki bu yo'l yo'rig'ini emas, ahkomlar, mana buni qilish harom, buni qilish halol, mana bunaqangi qilish joiz, mana bunaqangi qilish nojoiz degan narsalarni o'rgatish bo'lsa, mana bu narsa boshqa gap. Lekin bu kayfiyati yoki quruq shunaqangi jahoniy gaplarni qo'zg'ashlik bu mutlaqo yaxshi emas. Shuning uchun aslida Alloh taolo shoirlarni ma'lumot qilgan. Shoirlar shunaqa gaplarni ko'tarib yurishganda va shu'aro yattabi'uhumul g'avun. Shoirlarga Iso og'ganlar ergashadi degan. Alam tara annahum fi kulli wadi yahimun va annahum yaquluna ma la yaf'alun. Ko'rmaysizmi ular har xil vodiylarga sho'ng'ib izg'ishini degan. O'zlari qila olmaydigan ishlarda gapirishligini degan. Ya'ni har xil bular bo'lmas shunaqangi ayollarni maqtab she'rlar aytib insonlarni shahvoniy tomondan qo'zitib shunaqangi ishlarni qilgandan keyin Alloh ularni ma'lumot qilgan mana. Lekin mana ahkom o'rgatganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech bu narsalardan tortinmaganlar. Ayollarga masala o'rgatishmi? Hattoki ayollar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga hayz masalalarini so'rab keladi, Rasululloh bayon qilardilar. Hattoki bir ayol kelib Rasulullohdan hayz masalasini so'ralganda, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rgatganlarda hayzdan tozalanganda bir matoni olib, o'shanga misk surib, qon o'rniga sursin deganlar, toki o'shani hidini ketkizishlik uchun. Shunda haligi ayol so'raydi, ya Rasululloh, qanday qilaman deydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayoli zotlar, ha shunday qilasan deydilar, qo'yadilar, bir tafsil tushuntirmaydilar. Haligi keyin Oysha namozini chetga tortib tushuntiradilar. Mana bu narsalarda davlat borki, ya'ni uning ortida bir ahkomni o'rganish yotsa, bu narsada hech qanday bir monilik yo'q. Hattoki bir ayol mana, Sahih Buxoriyda kelgan hadis. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldiga keladi. Ya Rasululloh, kuntu tahta rifa'a al-Qurazi. فتزوجت بعده عبد الرحمن بن الزبير فانما معه كهدبتي الثوب يا رسول الله من oldin Rifo'at al-Qurozi degan odamning xotini edim deydi. Undan keyin u meni taloq qildi. Fatallaqani fabatta taloqi 3 taloq qildi meni deydi. Keyin Abdurrahman ibn Zubayr degan odamga erga tegdim. Ha uniki bo'lsa mana kiyimimning etagidagi ekan deydi. Ya'ni shu erkakligida nuqson bor ekan degandek qilib zikr qiladi. Ikkinchi erini bu bilan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kuladilarda tushunadilarki, bu ikkinchi yerini xohlamayapti, birinchi yeriga qaytishni istaydi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kuladilar. Bu kulganliklari ishoraki, bu ya'ni u munkar gap emas bu. Rasululloh iqror bo'lyapti, ya'ni. Bu narsa chunki haqiqatni bilish uchun gapirilyapti. Aturidin antarji'i ila Rufa'a shuncha aytildilar. Endi yana o'sha birinchi ering Rufa'aga qaytmoqchimisan deydilar. Uch taroq qilib qo'ygan eri. La deydi. Yo'q, qaytishga haqqing yo'q. Hatta tadoqi usaylatahu va yadoquhu usaylataki. Sen uning rohatini topmaguningcha ikkinchi eri ya'ni. Va u ham seni rohatingni totmaguningcha, ya'ni qo'shilib ikkalang rohatlanmaguningcha uch taroq qilgan birinchi eringa halol bo'lmaysan deydilar. Mana bunaqa gaplar ana ahkom bo'lsa mana buni o'rgatiladi. Alloh a'lam.